yigitlarimiz va erkaklarimizning chinakam mart o'g'lon bo'lib yetishlarida, haqiqiy mu'min bo'lib shakllanishlarida rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hazrati ali radhiyallohu anhu ga qilgan nasihatlari tavsiyalari eng yaxshi tarif va eng yaxshi tarbiya hisoblanadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va vasallamning hazrati ga nasihatlari 1 qism hazrati ali radhiyallohu anhu aytadilarki rasululloh alayhi alayhissalom meni chaqirdilar u zot bilan uylarida yolg'iz qoldim menga bunday dedilar ey ali Musa alayhi alayhissalomning ukasi alayhi alayhissalom unga qanday maqomda bo'lsa sen ham menga xuddi shunday maqomdasan mendan so'ng biror payg'ambar kelmaydi bugun senga bir qancha tavsiyalar beraman ularga amal qil huzur halovatda yashaysan hukman shahid bo'lasan qiyomat kuni alloh jalla jalaluhu seni faqih olim qilib tiriltiradi kim halol narsalarni yesa dini komil bo'ladi qalbi yumshaydi duosining qabuliga hech qanday to'siq qolmaydi kim shubhali narsalarni yesa dini zaif bo'ladi qalbi qorayadi kim harom yesa qalbi o'ladi aqidasi zaif bo'ladi alloh taolo uning duosini qabul qilmaydi Ibadati ham kamayadi harom yo'llar bilan mol to'plagan alloh taoloning g'azabiga yo'liqadi alloh u kimsaga buzuq amallarni chiroyli ko'rsatadigan boyligi tufayli dinini unuttiradigan dunyo ishlarini yengil hisoblaydigan fosiq amallar qilganida alloh G'afur va Rahim rahimku deguvchi bir shaytonni hamroh qilib qo'yadi ey ali haromni qo'lga kiritish harom mol topish uchun yo'lga chiqqan har qanday odamga albatta shayton ergashib oladi harom mol to'plagan odam molidan shayton yeydi jimo paytida allohning nomini unutgan har qanday kimsaning bolasida shaytonning hissasi bo'ladi ushbu oyat bunga ishoradir alloh aytdi bor senga qiyomatgacha umr berdim bas ulardan kim senga ergashsa u holda shak shubhasiz jahannam sizlarga yetarli jazo bo'lar. ulardan kuching yetgan kimsani ovozing bilan qo'zg'at ularning ustiga otliq va piyoda lashkaringni tort topgan mol davlat va bola chaqalarda ularga shirik bo'l ya'ni ularni haromdan mol davlat va bola chaqa orttirishga unda ularga yolg'on va'dalar qil Dar haqiqat <imitation> shayton ularga faqat aldov yolg'on narsalarnigina va'da qilur al isro surasi oltmish uchinchi oltmish to'rtinchi oyatlar alloh taolo tə tahoratsiz o'qilgan namozni va harom moldan berilgan sadaqani qabul qilmaydi mo'min harom yemasa dinda sobit bo'ladi kim olimlardan ayrilsa qalbi o'ladi allohga itoatdan adashadi kim qur'oni karimni o'qib unda bayon etilgan halolni halol haromni harom demasa yoxud ularni tasdiqlab amalda rioyat etmasa allohning kitobini tark etgan bo'ladi tahorat va namoz rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar ey ali tahoratni mukammal qil chunki tahorat iymonning yarmidir tahorat olishda suvni isrof qilma oyoqlaringni yuvib tahoratni tugatganingdan so'ng qadr surasini 10 marta o'qi alloh seni qiyinchiliklardan qutqaradi farishtalar tahorat bilan yurgan insonlarning gunohlarini kechirishini so'rashadi kim juma kuni g'usl qilsa allohning o'tgan jumadan keyingi gunohlarini agar katta gunohlar qilmagan bo'lsa kechiradi tishlaringni miswak bilan tozala Miswakda din va badan uchun 24 ta foyda bor namozlarni vaqtida o'qi namoz fazilatlarning boshi va ibodatlarning cho'qqisidir insonlarga xos xislat tufayli jabroil alayhissalom odam farzandi bo'lishni orzu qilgan u 7 xislat quyidagilardir birinchisi jamoat bilan 5 vaqt namozni o'qish ikkinchisi olimlar majlisida bo'lish uchinchisi bemorni ziyorat qilish to'rtinchisi janozada hozir bo'lish janoza namozini o'qish va mayitni dafn etish beshinchisi suv ichirish oltinchisi ikki kishini yarashtirish yettinchisi qo'shni va yetimni hurmatlash sen ham ana shu amallarni bajarishga g'ayrat qil qo'yni sog'ishga yetadigan vaqt bo'lsa ham tahajjud namozini o'qi tahajjud namozini o'qigan kishining yuzi eng go'zal yuzdir bomdod namozini tong yorishganda o'qi shom namozini quyosh botgandan so'ng o'qi bu payg'ambarlarning sunnatlaridandir namozni jamoat bilan o'qishga harakat qil bu alloh nazdida haj va umri ibodati bilan tengdir namozni jamoat bilan o'qishga faqat alloh sevgan mo'min kishi intiladi jamoat namozidan faqat alloh g'azab qilgan munofiqqina qochadi choshgoh ya'ni zuho namozini safarda bo'lsang ham muqim bo'lsang ham o'qi qiyomat kuni bunday nido qilinadi choshgoh namozini o'qiganlar qayerdasiz jannatga zuho eshigidan amniyat ya'ni eson omon va salomatlik kiringlar alloh taolo barcha payg'ambarlarga istisnosiz zuho namozini buyurgandir ey ali uch narsa mu'minga qilingan ikromdir birinchisi solihah ayol ikkinchisi jamoat bilan o'qilgan namoz uchinchisi uni yaxshi ko'ruvchi qo'shnilar davomi bor